Assalomu alaykum barchangizga. Bugun sizlar bilan psixolog-seksologga kelgan savollarga javob beramiz. Rayonadan kelgan savol: erkak ayolidan qoniqayotganini qanday bilsa bo'ladi? Xotinidan, ayolidan qoniqgan erkak kishi ayoliga e'tiborli bo'ladi. Doim o'sha ayoliga talpinadi. Shu bilan birga to'shakda ham ayolini qoniqtirishga harakat qiladi. Agar erkak kishi ayolidan qoniqmasa, agar uni sizga bo'lgan munosabatidan, o'sha jinsiy aloqani xohishlaridan qanchalik tez va qanchalik ko'p, shu bilan birga jinsiy aloqani o'zidan sizni yana erkalab, siz bilan gaplashganidan bilsa bo'ladi. Qoniqmagan erkak uchun bu faqat vazifa bo'lib qoladi va kommunikatsiyasi ham kam bo'ladi va yaxshi munosabati ham kamroq bo'ladi.